Assalomu alaykum Namangan uylari kanalimizda qadrli obunachilari, qadrdonlar. Mana bugun sizlarga Namangan Hamza Qo'qon qishlog'ida joylashgan 6 sotuvli 7 xonaga mo'ljallangan hovli uchastkamizni obzorni qilib beramiz. Deva qadrdonlar ko'rib turganingizdek ushbu hovli uchastkamiz 2 qavatga mo'ljallangan, to'liq suvoqdan chiqqan. Demak, qiziqqanlaringizni tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga yo'lingizga ega bo'lib boramiz. Qilayotgan hovli uchastkamiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, 2 qavatga mo'ljallangan, umumiy avtomashina bemalol kiradi. Xonalar 1-2 qavat pol qismi to'liq taxta poldan iborat. Umumiy suvoqdan chiqqan. Demak, qadrdonlar, kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Gaz mahalla boshigacha kelgan. Albatta tortsa bo'ladi. Hovlimizni bog' qismida ko'rib turganingizdek, o'z mavsumida hosilga kirgan meva daraxtlari ham bor. Qadrdonlar, mana bu yerda esa alohida sanozorga mo'ljallangan xona. Demak, ushbu hovli uchastkam sizga yoqqan bo'lsa, bemalol mana bu qo'l ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib, uchastka egalari bilan bog'lanib, kelishilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Demak, qadrdonlar, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolamiz.